Assalomu alaykum, islomiy sovg'alar kanalini kuzatuvchi obunachilarimiz, opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz. Samarqandlik bir akamiz Rossiyadan turib, butun oilalariga ana shunaqa ko'rinishdagi chiroyli sovg'alarni hadya qilib yetkazib berishni bizdan so'radilar. Inshaalloh, butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor, bir chekidan tushuntiramiz. Telefon raqamlarimiz 99 lik kodi bilan 817747, Koreya, Rossiyadan turib, zakaz bersangiz bemalol yetkazamiz. Ustiga Robbim sizni jannat bilan siylasin deb yozilgan bo'ladi. İçində bolsa özünüz xohlagan sözü bir yapıştırıb verirsiniz ömrə. Məsələn, dövlətim otamğa deyib yazdırıb verdik. İçində bolsa müşkənbar juda ham yoqimli 5 mg-lik müşkənbar bo'ladi, 6 mg-lik. Va undan tashqari elektronik tasbih yuzda ovoz chiqaradi, svet yonadi va undan tashqari suyunli Qur'on kitobcha bilan toshli tasbihchasi bo'ladi. Tish tozalaydigan misvok juda ham chiroyli ko'rinishda upakovkada. İdişli bo'ladi bu. Keyinchalik boshqa oladigan bo'lsangiz ham idishga plastmas idishga solib qo'ysangiz bo'ladi. Ajoyib ko'rinishdagi toshli tasbihi ham bor va zamzam zafaron suvlari bo'ladi. Bundan tashqari 99 talik hid chiqaradigan tasbihi ham bor. Ko'rsangiz bo'ladi. Shuni hidlagan paytingizda yoqimli hid taratib turadi. Uni o'g'irgan paytingizda qo'lingizdan ham shunaqa hid keladi va Qur'on kitobi bo'lsa Qur'oni Karim tarjimasi va azgina tafsiri ham yozilgan. QR kod degan narsasi bor. Telefoningizning kamerasini bu yoqqa qo'ysangiz tarjimalarini ovozli variantda telefoningizda ham qo'yib beradi. Telefon raqamlarimiz 99 lik kodi bilan 817747. Koreya, Rossiyadan turgan bemalol zakaz bersangiz bo'ladi. Bizga Telegram WhatsApp orqali bog'laninglar. 2 kun ichida yetkazib beramiz va asosiysi bizda oldindan to'lovlar yo'q.